wasn't even supposed to be there. Dasturimiz yakunida futbol ishqibozlari bilan tarixga sayohat aylamakni ixtiyor etdik. 2006-yilgi jahon chempionati. Final. Fransiya, Italiya. Germaniya yashil maydonlardagi o'yin. Dastlabki daqiqalardan to'qnashuv avj olgan. 6-daqiqada Marco Materazzi jarima maydonchasida qoida buzib penaltiga sababchi bo'ladi. Bu familiyani eslab qoling. Materazzi mavzusiga yana qaytamiz. 11 metrlik nuqtadan Panenka uslubida Zidan Buffonni dog'da qoldirgan. Zidan mavzusi ham bugun e'tibor markazida, lekin unga biroz keyin to'xtalamiz. 19-daqiqada Materazzi anti-qahramondan qahramonga aylandi. Hisob tenglashdi. Gol urgan futbolchining familiyasi tanishmi? Birinchi bo'lim jamoalarning jangovar durangi bilan yakun topdi. Ikkinchi bo'lim haqida to'xtalmaymiz, sababi o'yin taqdiri ekstra taymlarda hal bo'lgan. Endi kulminatsiyaga yaqinlashyapmiz. 109-daqiqa. Hakam o'yinni to'xtatdi. Oldinroq tilga olgan familiyalarimiz esingizdami? Aynan ikkalasi voqea qahramoni. Zidan ketayotgan yo'lda ortga qaytib, Materazzining ko'kragiga kalla qo'ygan. Bunga nima sabab bo'lgani haqida versiyalar turlicha. The Sun, The Times, Daily Star nashrlari maxsus labdan so'z o'quvchilarini jalb etib, Materazzining so'zlarini tikladik deya da'vo qilgan. Unga ko'ra, Marco Zidanning oilasi va onasini haqorat qilgan bo'lib chiqdi. Keyinroq berilgan intervyuda italiyalik futbolchi 15 yoshida onasidan ayrilganini va ona mavzusida hech kimni haqorat qilmasligini aytadi. Futbolchining o'zi voqeani boshqacha ta'riflaydi. Zinedinning futbolkasini tortgach, Fransiya sardori o'yindan keyin futbolkasini Materazziga berishini aytgan. Himoyachi esa undan ko'ra singlisini so'raydi. Bundan jahli chiqqan Zidan dunyoga mashhur bo'lgan kalla qo'yishni amalga oshiradi. Hakam bu harakatni qizil kartochka bilan jazolaydi. Yakunda penaltilar seriyasida Italiya g'alaba qozonib, kubokni boshi uzra baland ko'taradi. Zidanning kalla qo'yishi shu darajada katta voqelik ediki, o'sha yili kim chempion bo'lgani, qaysi davlat mezbonlik qilgani ko'pchilikning yodidan o'chgan. Birgina bosh bilan berilgan zarba butun boshli jahon chempionatini soyada qoldirgani bilan hali hanuzgacha eslanadi.